Bizde turmuş hayatımızda kılınadigan işler ikkiga bo'linadi. Birincisi ayol kişi kıladigan işler, ikincisi erkek kişi kıladigan işler. Bazı bir erkeklerin başka ayollarga yürüp ketişinin sebebi quyidagicha bo'ladi. Yani uydagi ayoli o'rdapo kiyinadi, mol tagidan chiqmaydi, o'ziga qarashga vaqt bo'lmaydi. Va hokazo sabablarga binoan ana shu uydagi ayoli eriga g'o'zapayaga o'xshab ko'rinishni boshlaydi. Va tabiiyki erkak ko'chaga chiqadi, ko'chada o'ziga qaragan qizlarni, ayollarni ko'radi, boshqa qiladi va o'shanga kelgan ilakishib ketib qoladi. Holanki ana shu uyda o'tirgan ayolini ham ana shunday hurmat qilib, e'zozlab, ana shu o'ziga qarashi kerak bo'lgan kosmetik mahsulotlarini olib beradigan bo'lsa, o'zini ayoli ko'chadagi ana shu gullardan ham chiroyli bo'lishini hatto o'ylab ham ko'rmaydi. Nima uchun? Chunki erkak kishi ungacha ayolini erkakka aylantirib bo'lgan bo'ladi. Qanday qilib hozir tushuntirib beraman. Umuman olib qaraganda yuqorida biz aytib o'tganimizdek, ya'ni turmush tarzimizda qilinadigan ishlar ikkiga bo'linadi. Ya'ni ayol kishi qiladigan ishlar bor, erkak kishi qiladigan ishlar bor. Erkak kishining xatosi shundaki, ya'ni o'zi qilishi kerak bo'lgan ishlarni. Misol uchun, o'sha kommunal to'lovlarni o'zi qilish kerak, bozorliklarni kerak bo'lsa o'zi qilish kerak, mollarga o'zi qarash kerak. Ya'ni o'zi bilinadi. Misol uchun, mana ayol kishining vazifasi aytaylik, o'sha bolaga qarash, bolani emizish, kir yuvish, non yopish va hokazo bo'lsa, endi erkak kishining ham o'ziga xos qiladigan ishlari bor. Erkaklarning xatosi shundan iboratki, endi men hamma erkak nomidan gapirmayman albatta, ya'ni gap egasini topadi. Ba'zi bir erkaklarning xatosi shundan iboratki, ayolini xuddiki bir yot cho'ri yoki qul sifatida ko'radi. Va tabiiyki, nima qiladi? Qul sifatida, cho'ri sifatida ko'rgandan keyin o'zi qilishni xohlamagan ishlarni ham ayoliga qildirishni boshlaydi. Bunga qara deydi, bunga qara deydi, bunga qara deydi, buni qil deydi. Va qachonki ana shu insonni ayoli erkak kishi qilayotgan ishlarni qilishni boshlaganda, borgan sari u ayolda erkaklik energiyasi oshib ketishni boshlaydi. Umuman olib qaraganda har birimizda erkaklik va ayollik energiyasi bor. Qaysidir miqdorda bor. U oshib ketishi mumkin yoki pastga tushib ketishi mumkin. Endi nima qiladi? Qachonki ana shu ayol erkak kishi qilishi kerak bo'lgan ishlarni qilishni boshlaganda o'zidagi ayollik energiyasini kamayadida, bu yoqda erkaklik energiyasi ko'payadi. Va mana shundan keyin albatta u erini ko'ziga xuddi erkaklarda ko'rinishni boshlaydi. Ovozlarda bilinishi mumkin bu holat yoki o'zini tutishlarida, xarakterlarida namoyon bo'ladi va ba'zida ana shu ayol o'zini erkak kishidek ham his qilib tashlaydi. Albatta bu holatga misol uchun 100% baribir erkaklarni aybdor deb ayta olmaymiz. Sababi qaysidir ma'noda ayol kishini o'zi ham sababchi, chunki qaysidir ishlarni misol uchun eri o'sha narsani qilishini kutmasdan sabrsizlik qilib, unga yaranib o'tiramanmi, unga men tushuntirib o'tiramanmi, undan ko'ra o'zimla qilib tashlayman deb turib bitta ishini qiladi, o'zimla qilaman deb ikkita ishini qiladi, uchta ishini qiladi. Bu holat tabiiyki erkak kishiga yoqib tushadi va shundan so'ng barcha ishini ayolini bo'yniga yuklatishni boshlaydi. Va eng yomoni nima aytaymi? O'zi ishlamasdan,
xotinini ishlatib, xotinini topgan pulini yeb o'tirgan erkak kishida erkaklik energiyasi kamayadi va ayollik energiyasi ko'payadi. Ayolida esa buni aksi bo'ladi. Ya'ni erkaklik energiyasi ko'payadi, ayollik energiyasi kamayadi. Vay bu energiya deb jonga tegding. Nima o'zi u bo'ladigan narsani gapir. Biz o'sha ilmiyatda uzoqlashib ketganmizda. Shunaqa narsalarni bilmaymiz, tushunmaymiz, anglamaymiz. Biz o'sha ko'zimiz ko'rgan narsaga ishonamiz. Mana daftarmi? Ha, bo'ldi. Bunga ishonaman daftarlarga. Mana chashkami? Ha. Agar men biror narsani ko'rmaydigan bo'lsam, men ishonmayman. Bu haqiqiy qo'pol qilib aytganda hayvoniy fikrlash degani. Nimaga? Chunki har bitta narsani o'zini bir ko'radigan narsasi bo'ladi. Masalan, havoni ushlab ko'ra olmaysiz. Lekin havoni borligini qaydan bilasiz? Qachonki sizni burningiz berkitilganda havoni borligini bilasiz. Xuddi shu kabi energiya ham shunday narsa. Siz buni tushunsangiz, to'g'ri foydalana olsangiz, sizning hayotingizda yaxshiliklar bo'ladi, ya'ni xohlagan tomoningizga bora olasiz. O'shaning uchun ham erkak kishi hech qachon o'zi qiladigan, o'zi qilishi kerak bo'lgan ishlarni ayoliga qaldirmaslik va ayoli ham imkoni boricha bu narsalarni qilmaslik, eriga to'g'ri tushuntirishlik. Endi hozirgi paytda erkaklarimiz Rossiyada yuribdi, mana uyim, joyim, bolam, chaqam deb. Misolchi Rossiyadan pul topib uyga jo'natganda mol qo'y olishi mumkin, mana qishloq sharoitida bo'lsa. Bunga ayol qaramaslik kerakmi? Yoki bo'lmasam eri pul topib, pul jo'natyapti-da, o'sha pulga bozorlarga borib, baribir endi tabiiyki, uyda erkak kishi yo'q bo'lsa, ayol kishi majbur bo'ladi eri qiladigan ishlarini qilishga. Bunda qanday bo'ladi? Bunda ham ayol kishida erkaklik energiyasi ko'payadimi degan savol bo'lishi mumkin. Albatta biz insonni o'ziga bog'laymiz. Masalan, agar ayol kishi eri Rossiyada bo'lib turib, lekin eri qilayotgan ishlarini qilayotib o'zini erkakdek his qilishni boshlasa, albatta erkaklik energiyasi ko'payib ketaveradi, ya'ni joziba kamayadi. Endi nima qilish kerak? Tavsiya. Qachonki sizni mana turmush o'rtog'ingiz chet elda, lekin siz uyda mana shu eringiz qiladigan ishlarni qilishingiz kerak. O'sha paytda jozibangiz yo'qolmasligi uchun shunchaki o'ziga ayting. Bularni hammasini erim qilishi kerak bo'lgan ishlar o'zi asli. Men hozircha vaqtinchalikka qilyapman men bu ishlarni. Erim o'zi qaytib kelgandan keyin bu ishlarni mendan-da chiroyliroq qiladi degan o'y-xayollarni o'zingizdan o'tkazib bajaradigan bo'lsangiz, inshaalloh energiyangiz hech qayerga siljimaydi. Endi eri yo'qlar nima qilsin? Eri yo'qlar imkoni boricha erga tegsin. Men bu haqida mavzu qilganman, adashmasam. O'shaning uchun oilani farovon bo'lishi, birga yaxshi hayot kechirish har bir, ya'ni erkak kishiga ham, ayol kishiga ham birdek bog'liq. Bir siz bilan aytganda, erkaklar ayolingizni ham erkak qilib qo'ymang. Bu haqida sizning fikringiz qanday? Albatta, kommentariyada yozib qoldiring. Sizlar bilan professional parapsixolog Tohir Jaysonov bo'ldi. Salomat bo'linglar.